Kimga puldori shirin, kimga dildori shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Kimga puldori shirin, kimga dildori shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Dardim aytsam tinglagan, ko'zimdan ham anglagan, o'zim bir bor tanlagan do'stlar diydori shirin. O'zim bir bor tanlagan do'stlar diydori shirin. Hasad qilmas molimga, kuysam kulmas holimga, ko'ngan mening borimga do'stlar diydori shirin. Suhbatida yayraysan, bulbul bo'lib sayraysan, asraysan, avaylaysan do'stlar diydori shirin. Asraysan, avaylaysan do'stlar diydori shirin. Soxta do'stdan asrasin, jonga qasddan asrasin, nomard pastdan asrasin do'stlar diydori shirin. Nomard pastdan asrasin do'stlar diydori shirin. Kimgadir moli shirin, kimgadir joni shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Kimga puldori shirin, kimga dildori shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Do'stlar diydori shirin. İnson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Didor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Taskin topib bo'larmikan telefonda? Bir didorga nima yetsin bu zamonda? Har kun bo'lmasa-da mayli onda sonda. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Har kun bo'lmasa-da onda sonda. Bir yig'ilib ko'rishaylik jigarlarim. Jigarlarim, oh menim jigarlarim. Sog'intirganlarim, ey sog'inganlarim. Jigarlarim, oh menim jigarlarim. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Tabriklaymiz aka. Yuztaga kirib bering. Ota bo'lib ota qadrin bilayapmiz. Ona bo'lib ona dardin bilayapmiz. Ular kabi biz ham bugun g'animat. Navarezamiz yo'q deb yuribman.
70'e çıkanda ham, 80'ga çıkanda ham to'palan qilib. Bag'rida muhitini. Şu nabiralar sizga o'xshagan bo'lsin, elang, piri badavlat bo'lsin. Obro'li bo'lsin. Kelmayim 120 ga kishanadi, hech vaqt kasal bo'lmasinlar. Vaqtinaqa to'ylar muborak bo'lsin. Yangam yubileylarni sizlarga bo'laylik. Siz quda to'y qiling, bizlar Samarqandga kelib charchamaylik. Sizga sog' salomatlik, uzoq umr tilaymiz sizlarga. Baxtin aka, chin ko'ngildan tabrik. Hammaga ham nasib qilmaydi. Nabirasini to'yini ko'rish. Shuning uchun men o'ylaymanki, shularni farzandlarini ham to'yini ko'rishda o'zingiz bosh-qosh bo'lishingiz kerak. Sog'-omon bo'ling. Yangani ham yubileylar deb eshitdim. Tabrik u kishini ham. Qo'sha qariylar. Tabrik. Barnaga kimlar bilan qo'sha qaring. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Bunda to'ylarni ko'plarni hamma sog' salomat. Rahmat. Jigarlarim, keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Oyimlarni 70 yosh tavallud topgan kunlari. Undan qolaversa, avariyaga bugun uylanish to'yi. Mana shunday to'ylarda bosh-qosh bo'lib yuringlar oyim ikkovlaring. Uzoq umr ko'ringlar. Xonadoningizda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. O'tganlarimizning ruhlari hammamizni qo'llab-quvvatlayversin. Bardin aka, avvalo taklif uchun katta rahmat. Oyim bilan qo'sha qaring. Bolalar baxtli yashasın. Kelajakda sizlar xizmatlaringizni qiladigan farzandda bo'lish uchun Allohdan so'rayman. Baxtinjon, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. 3 avlodni to'yini ko'rib o'tiribmiz. 5 avlodni to'yini ko'rganda ham shularni boshiga bosh bo'lib, shularning to'ylariga bosh bo'lib yuring. Yangam bilan yana 120 yil, 100 yil dedim 20 qo'shingiz, 120, 150 yosh birga yashang. 100 yillik yubileyni ham ko'raylik. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Mana bugun Bahriddin do'stimizni Koshonozda to'yxonasida o'tiribmiz. Mana kelin olayotgan ekan, shu kelin bilan tabriklayman. Davringizda yuribman dada. Qo'rqitmaydi biror tashvishim. Siz borasan bitar qarishim. Dunyoda eng tabarruk kishim. Davringizda yuribman dada. Ibrat ekan har bir so'zingiz. Mehr bilan boqar ko'zingiz. Men uchun eng zo'ri o'zingiz. Davringizda yuribman dada. Duo qilib qaytaman. Boringizga shukr aytaman. Faxrlanib hamma joydaman. Davringizda yuribman dada. Duo qilib qaytaman. Boringizga shukr aytaman. Faxrlanib hamma joydaman. Davringizda yuribman dada. Bahriddin bobomiz hamda Gulnora onamizni nabiralari yaxshi bir sog'li salomlar bilan tashrif buyurgan ekanlar. Chiroyli musiqiy sadolar ostida demak sovg'alar taqdim etiladi. To'ylar muborak bo'lsin. Chiroyli niyatlarini bildirgan Durdona opamiz hamda onajonimizga rahmat. Sog' bo'linglar. Marhamat.
istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushdan sal tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Unga gap tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushdan sal tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam.
muborak bo'lsin. Yaxshi niyatlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Do'stimga eng yaqin yuragidagi insonlar. Bugungi mana shu xursandchilikka do'stim Baxtijonning xursandchiliklariga sherik bo'lib o'tirganimizdan bizani ham non nasibamiz tortishga kelganiga juda xursandmiz. Bugun qarab o'tirsam hayotda insonlarning eng bir esidan chiqmaydigan kunlari bo'ladi. Shunday kunlarning bittasi mana shu kun sizga muborak bo'lsin. 3 avlodni ko'rib o'tiribmiz. Baxtijon, ana yangamizni Gulnora Aliyevani bugun 70'lik yubileylari ekan. Yorqinjon, otamni, onamni to'y qilaman, farzandimni to'y qilaman deb mana yelib yugurib mehnat qilib yurib shu bugun shu dasturxonni tashkil qilibdilar. Sizni ham farzandlaringizdan sizga qaysi Yorqinjon. Katta rahmat, Ilohi baraka toping. Biza ko'p gapirib o'tirmaylik. Do'stim, sizga muborak bo'lsin. Yangam mana shu 50 yildan beri bir nafaslarga chidab berganingiz uchun sizga katta rahmat. Sizni qilgan injiliklaringizga chidaganlar uchun yangamizga ham katta rahmat. Bunaqangi yubileylarni 50 yilligini nishonlayapmiz. 100 yillikka ham Xudoyim hammamizni to'rtkasdan yetkazsin. Mana shu yerga turgan insonlar ham hammani xonadonlarida shunaqangi xursandchilik to'ylari bo'lsin. Muborak bo'lsin. Sizga aytiladigan niyatlarimiz, fikrlarimiz juda ham ko'p. 56 yildan beri biz do'stmiz. Mana men Buxorodan do'stimiz Alijon Buxshi Qarshidan, ana Oroljon Qamashidan biz hammamiz birgalikda kelganmiz. Sizni qutlaymiz deb muborak bo'lsin. Boshingiz bundan keyin ham to'ydan chiqmasin. Sizga aytilgan yaxshi niyatlarimizning hammasi ana shu yerga yozilgan. O'zingiz o'qib olasiz. Xudo xolasa nasib qilsa. Yaxshi niyatlarimizning hammasi ana shuning ichida yozilgan. Yangam bilan o'zini turolib o'qib olasiz. Qadrli bemor mehmonlar hammalarni mana shu xursandchilikda kutib o'tirgan ekanmiz. Qarshidan kelib mana ikkala yosh Farzand do'stimizda 50 yillik yubileyda mana shu yubileylarni Farzand bilan mana shu o'rtalarimizdan hammamiz o'tirganda kutib olaylik. Doim sog' omon bo'lsin. Farzand jon do'stimizga ham sochlari oqarib boshlabdi. Yo'qdi. Hajga borib kelgan keyin oqaribdi. Yaxshi bo'ldi. Boboyga o'xshabdi. Hammalaringizni baxtli bo'ling, malakalar baxtli bo'lsin, o'zlaridan ko'paysin, nasib bo'lsa, chevara to'ylarga biz kelib qatnash Xudodan so'raymiz. Nasib qilsin deganlar. Hech charchamang. Doim to'y taratsa yurib, to'ydan tabriklaymiz. Salomat bo'linglar deymiz. Demak, Andijon viloyati, Qashqadaryo hamda Buxoroy sharifdan tashrif buyurgan Baxtiddin akamizni, og'aynilari yaxshi niyatlarini, ezgu istaklarini va sovg'a salomlarini taqdim etmoqdalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.
Tashakkurlarimizni izhor etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Birozdan so'ng albatta mehmonlarimiz uchun yaxshi bir kuy qo'shiq taqdim etiladi. Salomat bo'linglar. Bizda yana tabrik bor ekan. Davom etamiz muhtaram mehmonlar hamda mezbonlar. Davramiz badiiy markaziga hurmat va ehtirom bilan mana shunday ajoyib yigit qizlarimizni unib o'stirgan muhtarama volidalarini taklif etamiz. Ya'ni Shahlo opamiz hamda Gulzoda opamizni. Marhamat ona. Yuraklar kesakka aylanmay turib, iymon bir katakka joylanmay turib, shayton o'z ishiga shaylanmay turib, yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga najot eshiklaring och ey Robbim. Biz sendan kelganmiz, senga qayturmiz, ne arzu dodimiz senga ayturmiz. Garchi har amringga mudom shaydurmiz, yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga tavba eshiklaring och ey Robbim. Sen Rahmon, sen Rahim, sen Assalomsan, azalu abadiy, sen pok xalosan. Kim senga bosh egsa, sen u tomossan. Yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga najot eshiklaring och ey Robbim. Qarshingda-ku qaro bo'ldi yuzimiz, aslida-ku gunohkor biz o'zimiz. Hechdan ko'ra kech ochildi ko'zimiz, yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga savob eshiklaring och ey Robbim. Ko'p qilib senga bo'lgan itoatni, but qilaylik chala qolgan ibodatni, bas qilaylik oxiratga xiyonatni. Yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga halol eshiklaring och ey Robbim. Sen Rahmon, sen Rahim, sen Assalomsan, azalu abadiy, sen pok xalosan. Kim senga bosh egsa, sen u tomossan. Yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga najot eshiklaring och ey Robbim. Sen Rahmon, sen Rahim, sen Assalomsan, azalu abadiy, sen pok xalosan. Kim senga bosh egsa, sen u tomossan. Yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga najot eshiklaring och ey Robbim. Yuraklar kesakka aylanmay turib, iymon bir katakka joylanmay turib, shayton o'z ishiga shaylanmay turib, yana rahmat nurlaringni soch ey Robbim, bizga najot eshiklaring och ey Robbim.